Hurmatli akalar va chorva ishqibozlari. Sotuvda 3 dona yosh ena bola sigirlarimiz. Hammasi sog'lom. Soni 3 ta. Ikkitasini bolasi erkak, bitta mana shuniki urg'ochi. Aloqaga chiqaverasizlar, narx-navolar juda ham yengil mollarimizda. Hozir bir qator narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Har bittasini o'zini narx-navosi bor. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana u juda ham sifatli erkak buzoqchamiz. Ikkalasi bir martadan tuqqan. Ikkalasini bolalari birinchi qorin. Buniki ikkinchi qorin. Tishigacha bemalol kiyib, xohlasangiz rasmga ham tashlaveramiz tishini, o'zingiz xulosa qilasizlar. Endi mana ular ikkalasi ham bilinib turibdi, yosh. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, mana buniki oxirgi narx-navosi 21 million so'm bo'ladigan bo'lsa, baraka qilamiz. Oxirgi narx-navosi. Qancha suti bor deganlarga sutiga garantiya yo'q. Chunki bolasi yosh, birinchi qorin. Ot dalaga qo'yaveraman degan akalarimizga juda ham qulay variant. Buni bolasi ham shu o'tga kirgan, mana bolasi ham yeb yotibdi. 21 million so'm oxirgi narx-navosi tushib turishiga hech qanaqangi aybi nuqsoni yo'q. Mana buni narx-navosiga keladigan bo'lsak, buni oxirgi narx-navosi 26 million so'm. 26 million so'm oxirgi narx-navosi. Ikkinchi qorin. Ko'rinishi yosh kattaga o'xshashi mumkin, 100% yana mol tushuniga kiramiz, aloqaga chiqaversin. Ikkinchi qorin tishlarigacha rasmini olib tashlab beraveramiz. Bemalol kelib tekshirib olsalar ham bo'ladi. Bolasi erkak. 26 million so'm. Buni 5-6 litr suti bor deb oldi qochiq qilmaymiz, yoki 5-6 litr emas, undan ko'proq sut beradi. 4 litr, 5 litr xudo xohlasa bemalol suti bor. Yevosh sigir, bemalol kelib sog'ib tekshirib olaverasizlar ham. Va mana bu bolasi juda ham sifatli sigirimiz. Bolasi birinchi qorin. Uzoqchasiga e'tibor bersak, juda ham sifati o'tkir. 24,5 million bo'ladigan bo'lsa baraka qilamiz. 24 million 500 ming so'm oxirgi narx-navosi. Har bittasini o'zining narx-navosi bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Hammasini bir joyga olaman degan akalarimizga 71,5 million oxirgi narx-navosi. Adashmasam shunaqa bo'ladi. Hammasini hisob-kitob qilib baraka qilaveramiz. 21 million so'm, 24,5 million, 26 million so'm. Aloqaga chiqaverasizlar. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Sotuvda yana Angus novvosimiz bor, videosi bor отдельный. Aloqaga chiqaverasizlar. G'unajinlarimiz bor, yemga tashlashga tayyor yirik novvoslarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana shunaqangi arzon narx-navodagi mollarni o'zimiz Telegramda shaxsiy kanalimiz bor. Личка mga yozsangiz videosini tashlab beramiz. Личка sini, ссылка sini tashlab beramiz, постоянно kuzatib turish imkoniyati bo'ladi. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Доставка lari alohida summa bo'ladi, yengilroq variantga gaplashib beramiz. Sog'lom mollar akalar. Yosh mollar hammasi.